Hazır. Doğru mu? Mahkemesi de. Söz edilir. Ondan ki, ablamızla bağlarımızla söz edilir. Bakalım sonra. Ovoz shangillayapti nima? Telegrafdan to'g'rilaveringlar. Ovoz shangillayapti. Bismillahir Rohmanir Rohim. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى خَيْرِ خَلْقِهِ مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِهِ وَأَصْحَابِهِ أَجْمَعِينَ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ بَرْچَ مَوْجُودَاتُ مَخْلُوقَاتِنَا يُخْتَنْ بَرْقِيَنْ وَكِمْجَدُرْ قِزْ كِمْجَدُرْ قُغُرْ kimgadir umuman farzand bermaslikni hikmatini biluvchi yolg'iz Alloh subhanahu va taologa beadad hamd sanolar bo'lsin. Uning elchisi bo'lmuş Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga bitmas, tuganmas durud salovatlar bo'lsin. Bugun biz Alloh subhanahu va taoloning ne'matlarini ustida o'tirib, mana shunday bir chiroyli bir dasturxonda hozir bo'lib turibmiz. Avvalo mana shu bugungi kunda turli balolardan, har xil kasalliklardan Alloh subhanahu va taolo bizlarni omon qilib, bir-birimizni ko'rib turganimizga, didorlashib turganimiz uchun Allohga tinmay hamd sanolar aytishimizni kerakligini eslatib qo'ymoqchiman. Bugun bizni sunnati muakkada bo'lmuş aqiqa marosimiga taklif qilgan mana Sherzod ukamiz o'g'il farzandli bo'libdilar. Ana shu o'g'il farzandga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muborak hadislariga muvofiq qala nabiy sallallohu alayhi va sallam khoyrul asma'i ma ubida va hummida sadaqa rasulullohi sallallohu alayhi va sallam. Dunyoda eng go'zal ismlar abd, ya'ni qul so'zi bilan boshlangan va hamd so'zi bilan boshlangan ismlar ekanligini Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlarining hadisi shariflarida marhamat qilib ketganlar. Ana shu hadisga muvofiq Sherzod ukamiz o'zlarini o'g'illariga Abdul Bosit deb ism qo'yibdilar. Alloh taolo mana shu farzandni muborak qilsin. Bu xonadonga fayz bersin, baraka bersin. Bugun juda ham ixloslarini oshkora bizga e'lon qilib Toshkentdan ataylab bizni mana shu tadbirga, aqiqa marosimiga taklif qildilar. Mana shu aqiqa marosimida bugungi kunda ko'zga ko'ringan, elga mashhur bo'lgan va aqidamizni sof saqlash uchun bor kuch g'ayratini sarflayotgan domlamiz Abror Muxtor Ali ham biz bilan tashrif buyurdilar. Biz ana shu mavzuda, ya'ni aqiqa mavzusida chiroyli bir suhbat qilib berishlari uchun Abror Muxtor Aliga yuzlanamiz va u kishidan mana shu chiroyli bir suhbatni eshitishga hammamiz tinglab, mana shu suhbatlardan o'zimizga chiroyli xulosalarni chiqarib va Abror domlamizni haqlariga ham duo qilishlarini biz so'rab qolamiz. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillahi Robbil Alamin. Vessalatu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bugun barchamiz uchun qadrdon bo'lgan birodarimizni xonadonlarida xursandchilikni
tabrigi uchun bu dasturxon atrofiga yig'ildik. Alloh subhanahu va taolo xonadonning ko'zini quvnatganidek barchalarimizni bu dunyoga kelgan yangi mehmon Abdulbosit ukamizning chaqalog'imizning kelajakda millat uchun xizmat qiladigan boshqalarga ham yengilini, og'irini yengil qilib beradigan dini diyonatlik, iymon, insoflik, vijdonlik farzdan bo'lishlarini ko'rish baxtini barchamizga o'zi nasib qilsin. Nabi muhtaram Muhammad sallallohu alayhi va sallam siz va bizlarga farzand tarbiyasi to'g'risida alohida ta'limotlarni keltirganlar. İslam ta'limotlari insonni dunyoga kelishidan boshlanadi. Aslida dunyoga kelishdan oldin insonning ta'limotlarini, inson tarbiyasi ta'limotlarini Nabi sallallohu alayhi va sallam o'rgatganlar. Dastlab o'sha nikoh masalalariga e'tibor qaratish. Inson ayniqsa yangi oila qurish rejasida turgan musulmon yigitlarga, turmushga chiqmoqchi bo'lib turgan musulma qizlarimizga farzandni kelajakda otasini tanlash yoki uni onasini tanlash ixtiyoridan islom ta'limot buyuradi. Ya'ni siz o'zingizni farzandingiz kimdan tug'ilishligini e'tibor qaratishingiz kerak. Ya'ni erkak kishi ayolni xayoli, iboli, ya'ni axloqli, tarbiyali bo'lishligini ta'minlash kerak. Shuni harakatida bo'lish kerak. Islom ta'limoti o'sha nikoh mobaynida qizni yaxshi tanlashlik, ota-onasiga quloq soladigan xayoli, iboli bo'lishligini harakatida bo'lishi payg'ambar alayhisolatu vasallam kelajak avlodga fundament boshlanishidagi ya'ni ta'limot. Alloh ko'rsatmasin, farzand dunyoga kelgandan keyin o'zining yori do'st birodarlarini ichida onasidan ya'ni hayo qilmasligi kerak. Onasidan xijolat qilmasligi kerak. Bu og'ir gaplar, lekin bor shunaqa holatlar. Odamlar o'zlari nima bo'lsa-da shahvatini qondiraman deb, o'zini nafsini qondiraman deb kimga bo'lsa ketib qolaversa, farzand dunyoga kelib qolsa, u farzandni kelajagiga bir bolg'a urishga o'xshagan gap bo'lib qoladi. Shuning uchun Nabi alayhi salatu vasallam tunkahul mar'atu li 40 dedilar. Ayolga 4 xislatiga qiziqiladi. Birinchisi moli davlatiga qiziqiladi. İkincisi onu cemaliye kızıkladı. Üçüncüsü onun nesabige kızıkladı. Dördüncüsü dinige kızıkladı. Siz dediler dinini tanlayın. Kız tanlaştı dindarını tanlayın. Dindar da geldi Xudodan korksun. Ko'rinishida maşallah, inşallah deb orqada hamma ish qilib yuradigan xalqlar haqida emas gap. Sof ma'noda dindor bo'lsin, Xudodan qo'rqsin. Xudodan qo'rqqan nima bo'ladi? Ota-onasini aytganini qiladi. Holatga qarab, vaziyatga qarab diyonatini himoya qiladigan qizni tanlaydi. Farzand tarbiyasida ona muhim. Onaning roli otanikidan ko'ra muhimroq. Ikkalasining roli bor-da, lekin onaning rolini boshqa hech kim bosa olmaydi. Qur'oni Karim bizga tarixni, tarixiy hodisalarni hikoya qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Daraballohu masalan lilladina kafaru ra'ata Nuhin va ra'ata Lut. Kanata tahta 'abdayn min 'ibadina solihayn fa khanatahuma falam yughniya 'anhuma min Allohi shay'an. Qur'on bizga muxolif bo'lgan, iymonni, islomni tan olmaydigan kofirlarning misolini keltiradi. Ular kim edi? Nuhning ayoli. Nuh payg'ambar. Payg'ambarlar ichida ikkinchi ota hisoblanadi. Odam alayhissalomdan Nuh alayhissalomgacha bo'lgan avlod Nuh to'fonida yo'q bo'lgan. Yangi avlod Nuhning avlodidan tarqagan.
Nuh aleyhissalatu vesselam insoniyatning ikkinchi otasi. Mana shu Nuhning ayolini Alloh taolo Qur'onda zarbul masal qilgan. Nuhning ayoli kim edi? Kofira edi. O'zining oilasiga xiyonat qilgan xoina edi. Nuh aleyhissalatu vesselam 950 yil da'vat qilganlar islomga. 1000 yil yashaganlar. 950 yil da'vatlari ichida oila a'zolaridan boshqa hech kim iymonga kelmagan. Lekin Nuh alayhissalotu vasallam da'vatdan to'xtamaganlar. Zerikib ketdim bu odamlar gapga quloq solmasa ekan demaganlar. Aziyat bo'lsa ko'targanlar, so'kish haqorat bo'lsa ko'targanlar, qiyinchiligini ko'targanlar, da'vatni to'xtatmaganlar. Lekin 950 yillik da'vatda labbay degan odamlar oz sonlik odamlar edi. Bir kemaga sig'ar sig'mas odamlar edi. Hatto o'zining farzandi Nuh alayhissalotu vasallamga iymon keltirmadi, kofir bo'ldi. Nimaga Nuhning farzandi kofir edi desa, ayoli kofir edi. Farzand tarbiyasida ayolning rolini muhimligi shu. Payg'ambar avlodi Payg'ambar xonadonida yashab turib, payg'ambarning da'vatini qabul qilmasligining sababi ayolning kofira, xoyina, xabisa ekanligidan. Shuning uchun ayolni tanlash kerak. Ikkinchisi Lut alayhissalotu vasallamning ayoli. Lut alayhissalotu vasallam Ibrohim alayhissalotu vasallamning davridagi payg'ambar. Bir qavmga, bir jamoaga nabiy, rasul bo'lib kelganlar. Ularga dinni, diyonatni targ'ib qilganlar, lekin qavm maishat parasida. Mutrafun degani maishat parast degani. Har narsani eng nozik qimmatini kiyadigan, qimmatini yeydigan odamlar, kayf safoga berilgan odamlar, dunyoni faqat kayf safo deb o'ylaydigan odamlar. Mutrafunlar jahannamga birinchi kiradigan sinf. Shuning uchun roza farz qilindi islom ummatiga. Shuning uchun qiyinchiliklarda bo'lsa ham tahoratni qilib namozni o'qish, ibodatni qilish qiyinchiliklarga sabr qilish buyurildi. Nabiy alayhi salatu vasallam 3 kun ketma-ket to'q yurmaganlar. Biz oylab, yillab och yurmayapmiz. Nabiy alayhi salatu vasallam kechalari bilan namoz o'qib oyoqlari ishib ketgan zot edilar. Biz kechasi bilan uxlab ko'zimiz ishib ketyapti. Lut alayhissalotu vassalomning qavmlari maishatparastlar edi. Maishatning, lazzatli taomning, kayf safoning orqasidan quvish ularni shu darajada baloga giriftor qildiki, ular erkak ayol munosabatlaridan to'yib, erkak bilan erkak nikohlanishga e'tiborli. Birinchi ishni shular qildi. Kayf safoning oqibati bu nasliy kasallik emas. Buni biz doim uqtirishimiz kerak. Hozir shunga o'xshagan o'sha yarimchala nimjonlar chiqib olib, o'zini kasalmanman deb bahona qilyapti. Bu kasallik emas bu. Bu o'ta ifloslikning oqibatida chiqadigan natija bu. Kayfi safoni eng cho'qqisiga yetib borsa, shunga o'xshagan ishlarga kirib ketadi. Shuning uchun och yurishlikni fazilati, shuning uchun miskinlikni fazilati islomda muqaddam turadi. Jannatga eng ko'p kiradigan odamlar miskinlar. Jahannamga eng ko'p kiradigan odamlar mutrafullar, maishatparastlar. Ular Lut alayhissalotu vasallamni xonadonlariga kelgan 3ta yosh yigitlarni so'rab kelishdi. Uylariga bostirib kelishdi. Insoniy mezonning o'zgarib ketganligini qarang. Lut ularga Allohdan qo'rqinglar. Ayollar turibdi-ku nikoh uchun. Nimaga erkak bo'lib turib erkakni talab qilyapsizlar? Deganda nima deyshdi? Akhriju ala Lutin min qaryatikum innahum unasu yatatahharun deyshdi. Lutni haydab olinglar qishloqdan deyshdi. Lut juda pokiza odam bo'lib ketibdi-da deyshdi. Pokizalik ayb bo'ldi. To'g'ri gapni gapirish jinoyat bo'ldi. Odamlarga yaxshilikni gapirish uni shahardan haydab chiqarishlik bilan tahdid qilindi.
Lut aleyhissalatu vesselamning xonadonlariga kelgan 3 ta mehmon yosh yigitlar tunda kelishgan. Va ularning Lutning xonadonga kelganligini Lutning qavmidan, qishloqdan, shahardan hech kim eshitmagan edi. Ularga bu xabarni kim yetkazdi? Lut aleyhissalatu vesselamning xonadonidagi kampir ayol yetkazdi. Alloh taolo shuning uchun daraballohu masalan lillazina kafaru imra'ata nuhin va imra'ata lut dedi. Lutning xotini dedi. Kanata taxta abdayn min ibadina. Bu ikki xotin bizning bandalarimizning qo'lida edi. Fahonata huma ikkalasi xiyonat qildi. Ayolni tarbiyali bo'lishligi butun boshli millatning tarbiyali bo'lishligiga sabab bo'ladi. Bil aks, ayol buzulsa millat buziladi. Ayolining nomusi bor. Erkakning bu nomusining himoyasida jonini tika oladigan tushunchasi bor millatni yengi bo'lmaydi. Ayoldan nomus qochsa, bu nomusni himoya qiladigan erkak qolmasa, bu millatni ustiga Alloh subhanahu va taolo o'ta zolim qavmlarni musallat qiladi. Va buning jazosidan tavba qilmaguncha boshlaridan bu zulmni olmaydi. Mo'g'ullarning bosqini Mo'g'ullardan keyin bir necha yillar o'tib, mutlaqo dinni, diyonatni bilmagan ateistlarning bosqini, ularning barchasi Alloh subhanahu va taoloning biz musulmon millatga bo'lgan imtihonlari edi. Bu imtihondan biz alhamdulillahi robbil alamin, ota bobolarimizning duolari, yig'ilari, iltijolarining natijasi o'laroq mustaqillikda qutuldik. Endi bu ne'matni biz hozir qo'limizda ko'tarib turgan millatmiz. Biz hozir kimligimizni qayta yana tushunib yetgan millatmiz. Endi bizdan keyingi avlodlarga buni buzmasdan, to'kmasdan, isrof qilmasdan yetkazmasakamiz javob beramiz. Bu bir yangi mehmonning xonadonga kelishligida kelib dasturxon tortib, ikkita taom ovqat yeb ketishlik oddiy masala emas bu. Biz hozir butun boshli millatning umurtqa pog'onasi bo'lgan, kuchi quvvati bo'lgan millat haqida gaplashyapmiz. Abdulbositga o'xshagan chaqaloqlar kelajakda bu millatning nomusini himoya qiladigan erkaklar bo'lib tarbiya topadi. Mana shunga o'xshagan halol, pokiza millatning ko'z o'ngida tarbiya topishligini eslatmoqchimiz. Islom farzand tarbiyasiga qattiq e'tibor qaratdi. Farzand hali onaning homiladorligida ekan onaning zimmasiga lo'kkillab yurishlikni harom qilib qo'ydi. Farzand tarbiyasiga e'tibor bu. Ona Allohdan qo'rqish kerak. Qornida bolasi borligini e'tibor qilish kerak. Yeganiga, ichganiga, yurganiga, turganiga nazar solish kerak. U o'zi emas, o'zi bilan birga boshqa jon tashiyapti bu. U jonga ham mas'ul. Bola dunyoga kelgandan keyin bolaning ismini qo'yishlik otaning zimmasiga yuklanyapti. Chunki bola o'ziga o'zi ism qo'ya olmaydi. Ertaga katta bo'lganda yo'q do'st birodarlarining oldida o'zining ismidan xijolat qilmaydigan ismni ota qo'yish kerak. Abdulbosit. Domlamiz aytganlarning singari payg'ambar alayhi sallatu vasallam maqtagan ismlar sirasida turadi. Bandaligini eslatib turadi. Bandaning bandaligini eslatib turishligi dunyoda erishgan eng katta martabasi hisoblanadi. Bugun biz har birimizni hayot tariximizga, kelajak orzularimizga e'tibor qilsak, qandaydir karyeralar orqasidan yuguramiz. Bunga erishishim kerak, unga erishishim kerak, kimdir nimagadir harakat qiladi. Lekin bizni bu dunyoda erishish kerak bo'lgan eng katta martabamiz qullik. Allohga bo'lgan bandalik. Allohga bo'lgan bandalikdan ortiq martaba yo'q. Chunki Allohning bandasiman deya olasizmi? Siz har qanday martabadan ustun turasiz. Farzand dunyoga kelgandan so'ng uni yemog'i, ichmog'i, kiymog'i to'g'risida ham juda ko'p tavsiyalar bor. Abu Hamid al-G'azoliy farzand tarbiyasi to'g'risida alohida bob ochib, katta bir tavsiyaga
tegishli tartiblarni bugungi til bilan aytganda grafiklarni chizib berganlar. Bolaning uyqusini nazorat qilish, vahli o'rnidan turishini nazorat qilish, uni kiyimiga e'tibor berish, har doim qimmatbaho harir yumshoq kiyimlarni kiydiravermaslik o'g'il bolaga. Biroz dag'alroq kiyim bilan erkakcha katta bo'lishligini yoshligidan tarbiya qilishlik, har doim qornini to'q qilavermaslik. Ba'zan xaladellikni otsa hech narsa yo'qligini ko'rib tursin bola. Chunki kelajakda hali qancha imtihonlar borligini oiladan o'rgansin. Uni aqliy, ruhiy tarbiyasi bilan birga jismoniy tarbiyasiga ham e'tibor berishlik, sport bilan shug'ullantirishlik, suzishga borib yugurishni o'rgatishlik, ot minishni o'rgatishlik, bunga o'xshagan narsalar islom ta'limotida yo'lga qo'yilgan. Musulmonlar bu ta'limotlarda qadimdan, tarixdan butun boshqa millatlarning ustozi bo'lgan. Bizni avlodlarimizni tarixini ochib ko'rsangiz, butun dunyo bizni ajdodlarimizga kelib ta'lim olmoqchi bo'lgan. Shu darajada biz islomga amal qilar ekanmiz, dunyoning peshqadamlari bo'lganmiz. Bugun bu imkoniyat yana qaytadan qo'limizga keldi. Bundan to'g'ri foydalanib, ulamolarimizni gaplariga quloq solib, bu yo'lda farzandlarimizni to'g'ri yo'lda tarbiya qilib borar ekanmiz, natija Alloh subhanahu va taolo bergan va'daga ko'ra bo'ladi. Natija الذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا bizni yo'limizda qattiq harakat qilganlar, mujohada qilganlar, bizni yo'limizga tushganlarni biz albatta hidoyat qilamiz degan Alloh taolo. Allohning va'dasi hech qachon xilof bo'lmaydi. Faqat bizda qolgan gap, biz to'g'ri bo'lishimiz kerak. Bugun bir kasallik tarqadi. Ya'ni fikriy ma'noda kasallik. Oyat o'qisangiz ham, hadis aytsangiz ham odamlar oyatning, hadisning ma'nosini eshitib, palonchiga tegishlik ekan, pistonchiga tegishlik ekan deydi. Sangachi, sanga tegishli emasmi u? Asli bu aytayotgan gap oyatlarimizni, hadislarimizni birinchi ma'nosi o'zimga tegishli. Buni har bittamiz o'zimizga olishimiz kerak. Menga aytyapti bu gapni deyishimiz kerak. Men amal qilishim kerak deyishimiz kerak. Shunda butun millat muammolarni birgalikda hal qiladi, yechadi. Alisher Navoiy bir qissani keltiradilar. Qadimda bir podshoh katta bitta hovuzni qazdirib, shu hovuzni sut bilan to'ldirmoqchi bo'libdi, sut. Va butun xaloyiqqa sut solig'ini soldi. Har bitta xonadon bir kosadan sut olib kelish kerak. Bu sog'liqni qabul qilgandan keyin odamlardan bittasi aytibdiki, hamma sut ko'tarib boradi. Men bir piyola suv olib borsam bilinmaydi. Shuncha sutni orasiga qo'shib yuboraman, bilinmaydi. Xuddi shu fikrni qo'shniyam qilyapti ekan. U ham bir kosa sutni o'rniga suv ko'tarib boribdi. Vaholanki butun shahar shu fikrda ekan. Ertalab bir kosa sut kelmagan, hamma suv ko'tarib ketdi. Nimaga? Bitta men o'nglanganim bilan butun xalq o'nglanarmidi deb hamma buzilib yurganiga dalil bu. Biz o'nglanishimiz kerak. Men to'g'ri bo'lishim kerak, keyin boshqalar to'g'ri bo'ladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda bu hikoyani, hodisani ma'nosiga oyat bilan bizni ogohlantirgan. Rad surasida Alloh taolo aytadiki, "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innalloha la yughayyiru ma biqaumin." Hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Alloh taolo bir jamoani yomon holatdan yaxshi holatga hech qachon o'zgartirmaydi. Hatto shu jamoa o'zlarini o'zlari o'zgartirmagunlaricha. Bizga bog'liq, menga bog'liq, sizga bog'liq, yoningizda turgan akangizga, ukangizga, farzandingizga bog'liq. Bugun mana bir birodarimiz o'zining farzandini islomga millatning qadriyatlariga, an'analariga labbay deyaroq aqiqa marosimini o'tkazyaptilar. Tarbiyasini shunga qaratib yo'naltiryaptilar. Bugungi zamonamizga kerak ilmlarni kelajakda berishni niyat qilyaptilar. Mana shu niyat hammamizda bo'lsa, biz natijaga erishmasak kim erishadi? Biz erishamiz. Va buning uchun albatta bunga o'xshagan motivatsiyalar, ya'ni turtkilar kerak bo'ladi.
Alloh taolo birodarimizga sovg'a qilingan, hadiya qilingan bu farzandni muborak qilsin. Farzand dunyoni o'zida ota-onalarini ko'zini quvontiradigan, ota-onalariga rahmat olib beradigan, millatning og'irini yengil qiladigan, bu millatga ko'p manfaatli ishlarni amalga oshiradigan farzand bo'lsin. Oxiratda ota-onasining boshiga izzat tojini kiydiradigan farzandlardan bo'lsin. Amin. Albatta bu yig'ilishdan ko'zlangan maqsadning bir qismi ham shu. Odamlarni yig'ib, yaqinlarni, bu oramizda Allohning do'stlari o'tiribdi yashirinib, bilmaymiz biz. Mana shu do'stlar Allohning dargohiga qo'lini ko'tarib, "Robbim, duoyimni ijobat qilsin" desa, Alloh rad qilmaydigan odamlar o'tiribdi. Mana shularning duolaridan umid qilib bugungi majlisni ham uyushtirilgan. Alloh taolo qilingan xayriyalarni dargohida qabul qilsin. Birodarimizni farzandlari haqida qilajak qilinajak duolarimizni ham o'zi ijobat qilsin. Ustozimizdan iltimos qilamiz, duo qilib beradilar. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين